Sulansa senem kaçan kilerlerde şu cöyge karab duruş. Bu azlar bu kuduk bileflem. Yani hicretten oldun bu kuduk bora. Bu azı türgen cöyümüz azlar bir boğdu içi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aysam aşı billah kandisi yakşımsılar. Hatta bu sereyin aman boylar, sağ boylar. Azlar bugünkü videomuz inşallah. O'tgan videolarimizdan ko'ra rasa zo'r video bo'ladi inshaalloh. Bugungi videomiz azizlar tarixiy video. Orqamga ko'rganlaringizda bog'daman. Hozir azizlar tarixiy joydaman. Bugungi videomiz inshaalloh rasa zo'r video bo'ladi va bu videoni to oxirigacha ko'rsalar inshaalloh foydali bo'ladi inshaalloh sizlarga. Keyin azizlar oz turgan joyimiz rasa muhim joy. Inshaalloh sizlarga bitta-bitta tushuntirib chiqaman inshaalloh. Birinchi videomizni boshladik. Mana azizlar yetib keldik. Rasm muhim joy bu joy azizlar. Tarixga kirgan joy bu joy azizlar. O keyin bu joyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelib bu joyga kelib namoz o'qiganlar va bu joyga bir quduq bor. Shu quduqdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam suv ichganlar. Keyin azizlar sizlar bilan bu joyda nima hikoyat bo'lgan va nima narsalar bo'lgan shu narsalarni hammasini sizlarga kirib sizlarga aytib beraman. Yerlar ketdik. Qayla azizlar, hozir ko'rganlaringizda Saudiya Arabistonida hukumatı shu tarixiy joylarni shunday tatib chiroyli qilib, atrofini chiroyli qilib tuzatishyapti. Bu hozir turgan joyimiz azizlar bir bog'di ichiga, lekin bu joyga rasa katta bir hikoyat bo'lgan va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning siyratlariga kirgan joy. Yerlar kirdik. Mana azizlar, hozir turgan joyimiz bu quduq tarixi bir quduq azizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu quduqdan suv ichgan ekanlar va azizlar bu quduq bilasizlar, bu quduqda umri 1500 yildan ko'proq. Ya'ni hijratdan oldin bu quduq bor ekan azizlar. Hozirgacha mashallah tabarakalloh suv turibdi, qaylar suv chiqib turibdi. Mashallah tabarakalloh. Ya'ni azizlar bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelmasdan oldin bu quduq bor ekan. Hozirgacha suv chiqyapti mashallah tabarakalloh. U rivoyatlarga keladi azizlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu quduqdan su ichgan ekanlar. Bu quduqda oti Bi'rul Hajim deyiladi. Bi'r degani quduq degani, Hajim shu quduqda oti. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu quduqdan su ichib va bu quduqdan torat qilib va muborak luablari shu quduqga tushgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu quduqdan torat qilib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu masjidga namoz o'qigan ekanlar. Bu quduqda oldiga masjid qurilgan. Bu masjidni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelmasdan oldin bu masjid qurilgan. Bu masjidni Mus'ab ibn Umayr qurganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelmasdan oldin Islom Madina Munavvaraga kelgan. Islom tarixiga birinchi safir Mus'ab ibn Umayr bo'lganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelmasdan oldin sahabalar kutayotgan joylari shu joy ekan. Shu bog'ga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qarab turishgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachon kelarlar deb shu joyga qarab turishgan ekan. Ya'ni shu joyga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni istiqbol qilishgan ekan. Bu masjidning otini Masjidul Usva deyiladi va Masjidat Tavba ham deyiladi va Masjid An-Nur ham deyiladi. Bu joyda bu masjidni murabba shaklida tuzatib qo'yishgan, ya'ni turchoq, ya'ni bunday atrofini bekitib qo'yishgan, shu zamondan bekitib qo'yishgan, ozgacha turibdi. Keyin eng muhimi azizlar, bu joyda toshini shu Madina Munavvarani toshidan qurishgan. Hozir yangi qurishgan bo'lsa ham shu toshdan qurishgan. Qaylar ko'rganlaringizdek, shu zamondan bu masjid turibdi azizlar, ya'ni hisoblasamiz azizlar 1444 yildan oldin bu masjid qurilgan azizlar. Uylar ichini ko'ramiz. Azizlar, mana shu masjid, bu masjidning oti Masjidul Usba deyiladi, ov Masjidun Nur deyiladi. Birgatganday 3ta oti bor: Masjidul Usba, ov Masjidun Nur, ov Masjidul Tavba deyiladi. Nima uchun Masjidul Usba deyiladi? Chunki shu joyni otini Al-Usba deyiladi, ya'ni shu mintaqani otini Usba degani uchun Masjidul Usba deyilgan. Va nima uchun Masjidun Nur deyiladi? Chunki ikkita sahobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilaridan chiqib ketayotgan vaqtlarga kechasi chiqib ketishgan ekan, ikki sahobi chiqayotgan vaqtga ikki cho'plari bor ekan, cho'bi nur bo'pti, ya'ni chiroq bo'pti. Shuning uchun Masjidun Nur deyilgan. Nima uchun Masjidul Tavba deyilgani rivoyat qilinmagan ekan. Keyin bu masjidga imomlari Mavla Salim Abi Hudayfa bu masjidning imomi bo'lgan. Ya'ni eng ko'p Qur'onni hafz qilganlari shu kichik ekanlar, shuning uchun imom bo'lgan ekanlar. Va bu masjidga sahabalar shu masjidga qarab turish ekan, ya'ni Makka mukarrama shu tomon bo'lsa, shu joyga o'tirib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarab o'tirish ekanki, qachon Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga kirib kelarlar deb
qarab turishgan ekan. Va ba'zi rivoyatlar keladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu masjidga kelib namoz o'qigan ekanlar. Bu joyda shu hikoyat azizlar. Qaylar ozgi chor bu joy bor azizlar. Subhanalloh. U keyin bu joy azizlar oldin ma'ruf emas edi, chunki bu bog'lar bir kishiniki, ya'ni odamlarniki. Lekin Saudiya Arabistoni hukumatı kelib bu joyda qayda joy tusatib, ya'ni ziyorat qiladigan joy qilib qo'yishgan ekan. Joyda joy qatta desalar, Masjid Qubodan taqriban 2 kilo uzoqroq va Masjid-an Nabaviydan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjidlardan taqriban 6 kilo uzoqroq bo'ladi. Joyda lokishini pastga qilib qo'yaman sizlarga, inshaalloh kelib ziyorat qilsalar ham bo'ladi. Sizlar ko'ringlar, men uchun bu joylarga kelib ziyorat qilamsizlar. Chunki bu joylarga kelib siyratni yaqindan o'rganish uchun, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarini va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerga borganlarini bilish uchun shuning uchun bu joylarni ziyorat qilamsizlar. Xudo nasib qilsangizlar, Madina Munavvara kelsalar, shu joyni ziyorat qilinglar. Agarlar shay, ya'ni kam bo'lsa ham 2 rakat namoz o'qib va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ichgan suvlardan ichib ketsalar, inshaalloh bir manfaat bo'ladi va siratni yaqindan o'qigan bo'lasizlar. Shu joyda shu hikoyat azizlar. Mashallah tabarakalloh qaylar. Ana shu zamondan qolib ketgan toshlar ozgacha bor bu toshlar azizlar. Mana azizlar ko'rganlaringizdek qaylar atrofim hammasi bog'. Xurmo bog'i hammasi mashallah tabarakalloh. Bog'ni o'ttasi azizlar. Mashallah tabarakalloh. Aksomat qanday joy ekan? Mashallah, juda ham zo'r mashallah. Tabiat joy. Mashallah va takasiz sizlarga yuragingizni ochilib ketadi mashallah. Mana o'ttasi hammasi hammasi xurmo, ajva, majva, har xil xurmo batta ko'rasiz mashallah. Bu keyin azizlar qaylar xurmolar nima endi ekib chiqyapti mashallah tabarakalloh. Orqamizda. Eyvah. Xurmo chiqyapti. Xurmo, mashallah. Bunday yopib qo'yishadi, keyin xurmo pishganda tushib ketmasin, to'planib qolsin. Keyin shuni tushirishadi keyin. Inshaalloh xudo nasib qilsangizlar, biron alohida bir video qilib sizlarga xurmo qanday ikiladi va qanaqa bo'ladi shularni hammasini olayda bir video qilamiz inshaalloh. Juda kichkina joy. Lekin mashallah albatta kelsangiz, bundan tashqari ham juda ham bir chiroyli manzaralardan ko'rib ketasiz. Bog' rasa katta bog'lar. Bog' juda ham katta. Juda ham katta. Bog' juda ham katta, lekin turasi joy mana shu joy. Masjid bilan quduq. U orqamizga o'natda ko'rganlaringizdek quduq. Mana shu masjidning u tomoniga quduq turibdi. Lekin azizlar, asl quduq bu quduq emas. Bu keyin qurilgan. Lekin ana shu suv, bir suv asl quduq azizlar bu tomonga hozir yo'qolib ketibdi u asl quduq. Asl quduq rasa kattaroq bo'ladi. Bu maydagina qilib shuni tusatib qo'yishgan hozir. Oldin bunday emas edi, ya'ni. Uylar hozir sizlar bilan borib suvni ta'mini ko'ramiz, Asad. Ketdik. Qaylar azizlar, mana hikoyatini ham yozib qo'ygan qaylar, mashallah. Arabchaga. Chiroyli qilib yozib qo'yibdi, mashallah tabarakalloh. Shuni chiqaring suv. Keyin yana bir ma'lumiyat berib qo'yaysizlar. Mana suv chiqadi azizlar. Mana shuni arabiy tilga dalu deyiladi. Hozir chiqaring deb aytsan. Hariga qora. Eyva. Satili. Ey, satilini. Mana shuni dalu deyiladi arabiy tilga. Ana shu zamonga azizlar mana shuning suvini chiqarishadi subhanalloh. Qaylar suvini o'zga cho chiqib yotibdi qaylar azizlar. Subhanalloh. Aytsamat. Yomon iski quduq ha. Subhanalloh. O'zgacha suv chiqyapti. Bir taxayyul qilib ko'rsamiz pastimizda hamma suv bo'lganga o'xshaydi. Eyva. Subhanalloh, mashallah. Yalla, ikkinchi. Qanday? Mashallah, shirin. Lekin filtrlansa undan ko'ra shirinroq. Eyva. Endi bu suv filtrlanmagan. Eyva. Lekin shirin, mashallah. Eyva, mashallah. Qani? Hariga shurga bormagan. Eyva. Shurmas. Ha. Faqat filtrlanmagan. Eyva. Kamgina ta'mi bor. Ozgina ta'mi bor. Endi quduqni ta'mi. Qanday quduq qarsa o'xshaydimi? Yo'q, quduq qarsiga o'xshamaydi. Quduq qarsi mashallah filtrlandan ko'ra tuzoqroq. O'zi o'zicha filtrlandi. Eyvah, subhanalloh. Toza mashallah. Eyvah, mashallah. Bu ham shirin, mashallah. Ela endi men tajriba qilib ko'ray, ha? Bismillah. Qanday? Mashallah, tabarakalloh. Ashu atganimda, ha? Atganimda. Sho'rmas, subhanalloh. Ya'ni sho'r emas, shirin emas. Endi sho'r abadan qo'shilmaydi. O'tdi, ayva. O'zi Madina Munavvarani suvi sho'r o'zi. Ya'ni shirin emas, illaki bir g'ars, illa quduq g'ars. Ya'ni bu suv Zamzamdagi suvga barobar kamgina. Ya'ni shirin emas, shirin emas va sho'r emas. Quduqni suvlari o'zi shunaqa bo'ladi, azizlar. Lekin suv yaxshi, ya'ni issiq bo'ladi, subhanalloh. Issiq bo'ladi. Ya'ni azizlar, bu xayolga kirmaydigan narsa, ya'ni bu tarixdan ham oldin turgan bu quduq.
ozgacha suv chiqyapti. Mashallah tabaraka. Bu joyda qachondan video qilaman deb yurgandim, lekin bu joy bikig edi. Hozir Saudi Arabistonda hukumatı ochib qo'yishdi. Kirib ziyorat qilsalar ham bo'ladi. Shom ozona matildi. Shunday azizlar, shunday videomizni oxirga yetdik. Shu joyda hikoyati shu azizlar. İnşallah bu videoni quvvatlab va bilmaydigan insonlarga yuborasizlar inshaalloh va likelarni ham ishlardan chiqmaydi inshaalloh. Shunday kiradigan videomizda ko'rishganimizcha assalomu alaykum.